Assalomu alaykum, kuzatuvchilar. $4000 bilan Nexia ko'rsatsa nima deysizlar? 2019 mana bola holatlari. 33 ming kilometr yurgan itiga. Ikkinchi pastda mexanika generalni beriladi. $4000 bilan bir yilgacha variantga olasizlar. Bozor, Namangan avtomashina bozorida turibdi. Bozor kirib ketgan yaxshi bo'ladi. Bunaqasi may, mejigar pulti bor. Benzinli avtomashinamiz. Mana pul holatlari ham ideal turibdi. $4000 etiga berasizlar, qolganini bir yil muddatda uzasizlar. 33 ming yurgan top-toza avtomashinamiz. Mana. Ko'ringlar, generalni beriladi. Asl narxi $850,000 kam bor. Kraska toza, bir yil muddatgacha $4000 pul borga beriladi variantga. Generalni chiqadi. Telefon raqamlari 97 252 37 34. O'sha Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Rovtniki. Bilsinglar, ko'ring, obuna, like esdan chiqmas ularga. $4000 bilan eshituvchi eng arzondan ham arzon bo'lib ketdi bog'i.